Чечениста парламенту окуучу кыздардын мектепке хижабда келишлерге рухсат берди. Якуни окуучта бул хусуста маарыф туурасындагы конунга киритилген түзөтүүлөрдү макуллады. Yangi o'zgartirishlarga muvofiq o'quvchilar o'z diniy e'tiqodlarga muvofiq kiyinishga haqli bo'lishadi. Bunga esa Checheniston prezidenti Ramzan Qodirov va Ma'rif vaziri Olga Vasilyeva o'rtasida hijobning ustidan kelib chiqqan oshkora dahanaki jang sabab bo'ldi. Bu mintaqaviy parlamentdagilarning ta'kidlashlaricha, diniy libos va ramzlarda yurish huquqi ham Rossiya va ham Checheniston konstitutsiyasida ko'zda tutilgan. Agar Kavkazskiy uzel portalga tayanilsa, poytaxt Grozniydagi maktablar o'tgan o'quv yildan boshlab yagona libosga o'tishgan. O'quvchi qizlarning yangi maktab liboslaridan esa ro'mol ham o'rin olgan. Ammo Rossiyaning qator mintaqalarida hijob masalasi mamlakat Oliy mahkamasi tomonidan tartibga solingan. 2013-yilda mahkama Stavropol o'lkasidagi o'rta ta'lim maktablarida hijobda kelishni qonunan man etgan. Bu yil esa hijob masalasi Checheniston prezidenti va Ma'rif vaziri o'rtasidagi dahanaki jang bois yana kun tartibiga qaytgan. Olga Vasilyeva xonimlari Rossiya maktablarida o'quvchilarning o'z diniy mas'uliyatlarini ko'rsatishlariga hojat yo'qligini aytgan. Ramzan Qodirovning bunga javobi esa ancha emotsional bo'lgan. Chechen rahbari Ma'rif vaziri mahalliy rahbarlarni tuzatishning o'rniga o'z shaxsiy qarashlarini millionlab odamlar ongiga tiqishtirishi g'alati ekanini aytgan.